Hammaga assalomu alaykum, sizlar bilan John Tutor. Xo'p, direct messagega shunaqa xabarlarni yuborishibdi. Bizga manzilingizni uzoqlik qildi, darslaringizni ko'rdik, yoxud kursga qatnashmoqchimiz deyishibdi. Xo'p, hammaga eslatma qilib qo'yaman. Qishlog'imizga yaqin hududda bo'lsangiz, qishlog'imizda kurslarimiz arzon narxda, тем более hozirgi kunlarda dekabr oyida 65 ming so'mlik chegirmaga o'tdik. 65 ming so'm bo'ldi kursimiz. Shu bilan yanvar oyida ham 65 ming so'm to'lov qilasiz. Yanvar oyidan keyin o'zini narxiga qaytarib qo'yamiz. Xo'p, keyingi masala onlayn kurslar. Onlayn kurslarimiz mavjud. Onlayn kurslarga yopiq gruppa bor. Yopiq gruppada har doim darsdan tashlab kelganman. Oldingisini to'lovlarini noto'g'ri o'tkazishganligi uchun, ko'pchilikda noto'g'ri to'lov bo'lgani uchun bloklab qo'yishdi. Hozir men sizga yangi gruppani rekord qilib tashlab qo'yaman va u guruhga qo'shilish uchun sizda guruh ссылка sini tashlab beraman. To'lov qilsangiz, Telegram Starsdan to'lov qilasiz и shunda guruh ochiladi. Oldingisida ozgina g'irromchilik qilishganligi uchun guruhlarni yopib yuborishdi. Ko'p o'quvchilar sababli bo'ldi. Endi bundan buyog'iga faqat to'lov qilganlarni qo'shib qo'ydim. Xo'p, guruhga qo'shilmoqchi bo'lsangiz, direct messagega yozsangiz, men sizga alohida link tashlab beraman. Va o'quv markazimizga hammangizni taklif qilib qolaman. Hammaga rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha. See ya.